oxirigacha. Xatolarga uzr so'rayman, chunki hoziroq bastalaganman, men unaqa bir pianist emasman. Xoqonda yashaysiz, xalqning puliga isyor va dalar ham qalashib ketdi. Siz chora topguncha, siz ish berguncha, bolam olovdan jon talashib ketdi. Xo'p, qarang, bitmagan paxsali uyni tezak yopishtirib devorlariga ko'nglimni ko'mirsiz o'tinsiz yoqib kim bilan so'ngida tillashib ketdi o'riklar gullamay sumalak pishmay boy chechaklar unmay qadamlardan chimildiqqa kirmay Olan eshitmay balki achal bilan dardlashib ketdi pul topaman dedi onam dardiga otamning dardiga malham topay deb Allohga tavakkal taqdirga ko'nib tilsiz temirlarga turmashib ketdi xalqning yelkasidan boshiga chiqib yayrab yashayapsiz siz ko'p yashaysiz sizga ishonganlar najot kutganlar borsa kelmaslarga bozlashib ketdi xoqonday yashaysiz xalqning puliga bisyor va talar ham qalashib ketdi siz chora topguncha siz ish berguncha bolam olovdan jon talashib ketdi Albatta ushbu ashula saylov oldi bo'layotgan yolg'on, ya'ni saylovga qilinayotgan soxta harakatlardan kelib chiqqan holda kechagi bu iqtidordagi siyosatchilarni xalqimizga qarab turib qilayotgan noto'g'ri siyosat yuritayotgan noto'g'ri harakatlarga bag'ishlanib yoziladi albatta bizga nasib qilmadi inshaalloh keyingi safarlar harakat qilamiz Alloh o'zi qo'llasin xalqimizga faqat baxt saodat tilayman siyosatchilarimizga ham Alloh insof bersin iymon bersin va albatta bu 5 yillikda yaxshi siyosat olib borishadi deb umid qilaman Alloh xayrli qilsin ikki dunyo saodatini bersin rahmat